Assalomu alaykum, gaz ballon kuzatuvchilari. Hyundai Elantra mashinasini olib qo'yganmiz. Propan o'ynatib beryapmiz. Mana 63 litrli tabletka ballonni qo'yib qo'ydik. Идеальный qilib. Под kapotga keladigan bo'lsak, Polsha mahsulotini qo'yganmiz. Mana blok управления miz Qunex Plus. Polsha Stak firmasiga tegishli. Reduktorimiz ham Polshaniki R02, многоразный filtr, одноразный filtr, injektorimiz ham 024 Polshaniki Stak firmasiga tegishli. Ko'ryapsizlar, hammasi original mahsulotlar, sifatli mahsulotlar. Mana chiroyli qilib montaj qilib berganmiz. Hid chiqarmaslik uchun bularga fagment shlangilar, termotrubkalardan foydalanganmiz. Ko'ryapsizlar, sifat birinchi muhim bizada har doim. Tanlovda adashmanglar, gaz ballon o'zi har doim xizmatinglarda. Sizlar ham kelsanglar, shunaqa original mahsulotlar bilan bo'lib to'lash, halol nasiya savdoga ham qo'yib beramiz. Pastda nomerlar qoldirib qo'yamiz. Hammanglar aloqaga chiqib, bemalol hamma narsani bilib kelaversanglar bo'ladi. Gaz ballon o'zida hammanglarni kutib qolamiz.